Tole yo'q jonimga baloliq bo'ldi. Har ishniki ayladim, xatolik bo'ldi. O'z yerini qo'yib, Hind sori yuzlandim. Yo rab, netayin yuz qaroliq bo'ldi. Ko'pdan beri yoru diyorim yo'qdir. Bir lahzayu bir nafas qarorim yo'qdir. Keldi bu sori o'z ixtiyorim birla, lekin borurimda ixtiyorim yo'q. Beqayd menu xarobi siyim ermasmen, ham mol yig'ishtirur layim ermasmen. Kobilda iqomat etdi Bobur dersiz, andoq demang izlarkim muqim ermasmen. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. O'zni ko'ngil aysh ila tutmoq kerak. Bizni unutganni unutmoq kerak. Aysh taraf gul bandiga suv berib, g'ussa niholini o'chirmoq kerak. Ko'ngli tilagan murodiga yetsa kishi yo barcha murodlarini tark etsa kishi, bu ikki ish muyassar bo'lmasa olamda, boshini olib sohilga ketsa kishi. Yod etmas kishini g'urbatda kishi, shod etmas ko'nglimni mehnatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikda shod o'lmadi oh, g'urbatda sevinmas emish albatta kishi.